Assalomu alaykum hammaga. Retseptlar kolleksiyasiga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga uy sharoitida duxovkada yumshoqqina mazali chiqadigan jo'ja tabaka retsepti bilan bo'lishmoqchiman. Bismillahirrohmanirrohim deb yuvilgan, tozalangan tovuğu keremas joylarini olib tashlashdan boshlaymiz. İlacı borcha kichkinaroq va yog'liroq tovuqdan foydalansangiz, tabakangiz ham juda mazali bo'lib chiqadi. Videoda ko'rib turganingizdek, tovuqlarni tayyorlab olamiz. Oyoqlarini ham chiroyli pishganida chiroyli ko'rinishi uchun videoda ko'rib turganingizdek, ozgina kesib, kirgizib qo'ysangiz, pishganida juda ham chiroyli tayyor bo'ladi. Mana tayyor, ikkinchisini ham xuddi shunday qilib tayyorlab oldim. Men 700 gramli tovuqdan 2 ta ishlatdim. İlacı boricha 700-800 600 gramli tovuqlardan ishlatsangiz, juda ham mazali bo'lib, go'shtlari yumshoqqina bo'lib pishadi. Mana ikkinchisini ham tayyor qilib oldim. Endi marinovkasi uchun 3 osh qoshiq mayonez va 2 osh qoshiq qaymoq ham soldim. Qaymog'ingiz bo'lmasa, 2 osh qoshiq qatiq yoki smetana ham solsangiz bo'ladi. Agar qaymoq, smetana qatig'ingiz bo'lmasa, mayonez o'zidan foydalansangiz bo'ladi. Ziravorlardan yarim choy qoshiqdan kashnetchi maydalangani, zirani maydalangani va yarim choy qoshiq murch, 1,5 choy qoshiq tuz, 3 choy qoshiq shirin qalampir, ya'ni paprika solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Ziravorlarni yana o'zingizning xohishingizga qarab kamaytirib, ko'paytirib qo'shsangiz bo'ladi. Endi oldindan tayyorlab qo'ygan marinovka uchun massamizni tovuğu hamma joylariga bir xil qilib surib olamiz. Mana ko'rasizlar videoda barcha joylariga bir xil qilib surib olishingiz kerak. Video yoqotgan bo'lsa, like bosib, kommentariy yozishni esdan chiqarib qo'ymanglar. Kanalda yangi bo'lsanglar, obuna bo'linglar va qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Mana ikkinchi tovuqga ham qolgan massamizni yaxshilab surib oldim. Retseptlar kolleksiyasi kanalini Telegram kanali orqali ham bemalol kuzatishingiz mumkin. Silkasini opisaniyada va kommentariyada yozib qoldiraman. Mana barcha joylarga videoda ko'rib turibsizlar, bir xil qilib surib oldim. Ustini yaxshilab havo kirmaydigan qilib yopib, xolodilnikka kamida 2 soatga yoki kechqurun bilan qoldirasizlar. Mana 2 soatdan keyin olib, tovaga ozgina yog' solib, xohishga ko'ra 50 gram sariyog' solasizlar. Agar sariyog' solish xohlamasangiz, solmasangiz ham bo'ladi. Oddiy yog'da qovursangiz ham bo'ladi, lekin sariyog' solsangiz juda ham mazali qilib beradi. Yog' qiziganidan keyin baland olovda tovuqni solib, ikki taraflarini qizartirib qovurib olasizlar. Baland olovda qovuringlar, pishib ketishi kerak emas. Ozgina qizartirib rang kirgizib olsangiz yetadi. Mana ikkinchi tovuqni ham xuddi shunday qilib qizartirib, ikki taraflarini qovurib oldim. Mana endi bizga xohishingizga qarab, oila a'zolaringizga qarab kartoshkani videoda ko'rib turganingizdek to'g'rab olamiz. Agar mayda kartoshka bo'lsa, bo'lmasdan ishlatsangiz ham bo'ladi. Menda ozgina kartoshka kattaroq bo'lgani uchun videoda ko'rib turganingizdek to'g'rab oldim. Va bitta o'rtacha kattalikda piyozni ham videoda ko'rib turganingizdek kattaroq qilib to'g'rab oldim. Kartoshkani bitta choy orasida muzli suvda qaraxmonlari ketish kerak. Mana endi tovuq marinovka qilgan idishimizga kartoshka va piyozni solib, xohishingizga qarab ziravorlarni qo'shib olasizlar. Men kashnetchi maydalangani, zirani maydalangani, murch va shirin qalampir, ya'ni paprika, tuz va taxminan 50 mg yog' qo'shib oldim. Yog' juda ham mazali va sochni qilib beradi kartoshkani. Yaxshilab mana aralashtirib olib, listimizni ozgina yog'lab olib, tovuq va kartoshkalarni sovib olamiz. Mana o'rtasiga ikkita tovuqni solib, chetlariga kartoshkalarni terib chiqdim. Va 50 gram sariyog'i bo'laklarga bo'lib, tovuq ustiga qo'yib chiqamiz.
tovuğumuzu yanayam soçni ve mazali çıkışı üçün. Oldindan qizdirilgan 180 gradli duxovkaga 50 minutga qo'yib pishirib olamiz. Pishgunicha sousini tayyorlab olamiz. Yarim bog' mayda to'rilgan kurobga chesnokni 2 tishini maydalagichdan chiqazib olamiz. Tomatni sok kerak bo'ladi bizga. Tomatni sokni xohishga qarab yarim litr, 1 litr bemalol oila a'zolariga qarab sosiyalab bo'ladi. Ma yarım litrçasını işlettim ve bir çay kaşığı şeker ve bir çay kaşığı tuz solup yaxşılab aralaştırdım. Tuzu bilan şekeri xohishiga qarab kamaytirib ko'paytirishingiz mumkin. Mana sochni mazali tabakamiz tayyor bo'ldi. Endi bemalol chiroyli qilib yasatib dasturxonga tortishingiz mumkin. Yoniga yana xohishiga qarab garnir qo'shishingiz mumkin. Ma kartoshkani o'zi bilan tortdim. Yoqimli ishtaha albatta tayyorlab ko'ringlar. Sizlarga ham yoqadi degan umiddaman. Tabakani yana boshqacha usullari ham bor. Inshaalloh ularning ham retseptini albatta chiqarishga harakat qilaman. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kommentariy yozish esdan chiqazmanglar. Kanalda yangi bo'lsanglar obuna bo'linglar va qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Retseptlar kolleksiyasi kanalini Telegram kanali orqali ham kuzatishingiz mumkin. Ssilkasini opisaniyada va kommentariyada yozib qoldiraman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'linglar.